Voy adashib kelyapmizmi? Ha, menimcha shu mahalla deydi. So'raganmiz-ku. Shu. Hay bolajonlar. Shirin apaylarning uyi qaysi? Vaalaykum assalom. Ha, shirin apaylarning uyi qaysi deyapman? Mana. Shu uymi? Shu. O'zlarini aytdilar. Ha, yaxshi. Chaqiringlar. Ko'rdingizmi opa? Voy, uylari ham yaxshigina ekan. Ana. Ana. Kina yetsizlik ta xola chaqiryapti. Xola chaqiryapti. Qayerda? Qayerda? Voy, kim ekan u? Kim ekani? Ha, xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Omonmisiz? Salomon yuribsizmi? Nima qilibsiz? Yuringlar, uyga kiringlar. Voy, o'rgilib ketdingiz. Mana yuringlar, yuringlar. Voy, o'rgilib ketdingizlar-dan, ey. Charchab qolmadingizlarmi? Yaxshi kelibdingizlarmi? Hammalar yetib keldik. Aylanib ketdingizlar-dan. Kelinglar, kelinglar. Keling. Hop, bo'ladi. Kela qol, kela qol. Keling, o'rgilib keting. Ha, hop. Keling. Adashib zo'rg'a topib keldi u aylani. Bir ham yaxshi kelib qoldinglar, ya. Tushirib kelyapti. Voy, o'zim o'rgilib keting, ya. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Yaxshi keldinglar. Voy, qana ilohim. Qana ilohim. Tinchlik xotirjamlikni bersin. Ilohim, to'ylar to'ylarga ulansin. To'ydan boshimiz chiqmasin, xudo xolasa. Ichganingiz bo'lsin. Yaxshimisiz, egachi? Omonmisiz? Uychilar, katta kichiklar? Rahmat. Hamma yaxshimi? Charchamayapsizmi? O'zingizlar yaxshimisizlar? Sog'ligingiz yaxshimi? Yuribmisiz, rahmat, rahmat. Yaxshi keldinglarmi? Tinchmisizlar? Xudoga shukr. Rahmat. Kelinglar. Shu bizni gulzorimizda bir bulbul bor. Sizni gulzoringizda bir gul bor ekan. Bizni gulzorimizdagi bulbulni ishqi sizni gulzoringizdagi gulga tushibdi. Siz rozi bo'lsangiz, ikkala gulzorni birlashtirsak-u, ular ko'klarga parvoz etishsa. Opajon, yaxshimisiz? Ha. Jiyanim, qambarjonni amma poshalari bo'laman. Voy, aylanib ketdik. Ular onajonlari, kyotorani onalari bo'ladi. Shunaqa. She'rlar yozib turadilar, shoirlarda. Shuning uchun hozgina xijolatli. Yo'q, yo'q, mayli, mayli, hech xijolatli bo'lmay, hammasi yaxshi. Jiyanim, qambarjon mahallamizni eng manaman degan xonandalaridan, hofizlaridan. Ovozlari 7 mahallaga eshitiladi. Qo'ng'iroq de. Ha. Tog'ini ursa tolqon qiladigan yigitlardan. Voy, ayani. Ularni kastim shimlarini etmaysizmi, yarashganini? Ayniqsa galstuklari kastim shimlariga patsvet qilib taqqanlar. Shunaqa chiroyli. Yaxshi. Mana shu mahallamizda hamma yaxshi kunlari avvalambor mana shu yaxshi kunlari shu jiyanim xizmat qiladi. Ha. O'zlari xudo xolasa aqlli, esli, xushli, uyaltirmaydigan yigit. Shu jiyanimni ko'ngli endi mana oydekkina qizingiz bor ekanlar, shunga tushib qopti. Yoshlar bir-biriga ko'ngil qo'ygan ekan. Xudo xolasa endi bularni yulduz-yulduziga mos tushgan bo'lsa, bu yog'i xudo xolasa endi gijpada bang to'yda, opa. Xudo xolasa. Mayli, mayli. Yoshlarimiz bir-birini suygan ekan, ko'ngil bergan ekan. Endi biz ketalar nima deymiz? Rozi bo'lamizda, rozi bo'lmay ilojimiz yo'q. Meni farzandlim baxtli bo'lsa bo'ldi, qo'sha qarsin. Bizga shunisi yetarli, o'rgilay. Albatta, albatta. Endi opajon, o'zingizdan qolar gap yo'q. Surishtirganni aybi yo'q. Endi urf-odatimizga ko'ra mana shu quda anda bir-birini 7 pushtigacha surishtiradi. Albatta, albatta. Endi aybga buyurmasangiz, bittagina savol bersam. Mayli, mayli. O'zingiz asli qayerdansiz? Voy, o'rgilay. Ha, biz vodiydan, anjandanmiz. Voy, vodiydan. Vodiyda qolgandir yuragim. Vodiyni yurakka solgandim. Siz mening azizim, tilagim. Sizni men osmondan olgandim. O'tirib, o'tirib, o'tirib.
Xafa bo'lmaysiz. Yo'q, yo'q, mayli. Kichiksi yo'q. Sizni bir ko'rsak degandik. Kesildi. Hozir, hozir. Xudo xolasi. Hozir choy olib keladi, hozir. Hozir. Nima qilasiz? Nima qilyapsiz? Men sizga yo'l-yo'lakay nimani tushuntirib keldim-a? Ha-ha. Bormi o'zi, a? Uyik. Siz menga qarang. Endamasdan o'tiring, bu yog'ini men o'zim gaplashaman. Iching, o'zim pishiraman. Uy, uyaltirmay o'tamman. O'zingizni bosib o'tiring. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Mana, rahmat. Qizim keldilar. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Voy. Xushvaqt bo'ling asal qizim. Voy, oydekin ekan-a, oydekin. Ha, yaxshi qiz ekan. Qizim. Qizim shu qiz bo'ladi. Endi opajon, o'zingizdan qolar gap yo'q. Bu yoq o'zbekchilik. Hay, ikkala yosh. Mana, qarang. Sal past qamro joyda yashar ekansizlarmi? Ana u yerdan poyiz o'tar ekan, naryoqda bir jarlik bor ekan. Jimpin yo'qmi bu yerda? O'tirib gapiring. Voy, jimpin. Joydan olinglar xatsiz badbashara xira yoriq to'kar oy yiroq ko'kda xil-xil davra kuz chog'i yaproqlarday ay ha hayda o'tirib gapiring ular iloj yo'q boram ular ular chiyillar zor yuragimni uzguday uzr uzr opajonim yo'q uzr ming bor uzr bemalol endi o'zingizdan qolar gap yo'q Yoshlar bir-biriga ko'ngil qo'yganini aytib o'tdik. Agar to'yni tezroq qilsak, xudo xolasa, yoshlarimiz ham mana ko'chalarda yetelashib yurgandan noqulay. Shuning uchun to'ylarni maslahatlashib, maslahatli to'y tarqamas deydilar. Shuni to'ylarni maslahatlashib, tezlashtirib, chiroyli qilib to'ylarni boshlaversak bu yog'i, a xudo xolasa. To'yni qachonga belgilasak bo'ladi? Endi sizlar nima desanglar shu Yoshlar bir-biriga ko'ngil qo'ygan ekan, endi nima ham derdik, biz rozimiz. Alloh nasib qilsa. Endi yoshlar ham endi ko'chada yetalashib yurishmasin. To'yni kunlarini, sanarsini aniq qilib olsak, xudo xolasi. Bu yog'i gijbadabang to'yda, xudo xolasi nasib qilsa. To'y. Umr aka, umr aka, umr aka, umbang. Nonni shakli, umr aka, umr aka, umbang. Umr aka, umr aka, umr aka, umbang. Bular muborak Yor jonim Sindiravering, sindiravering Voy, boqqa kirsam maylimi Gullar tersam maylimi Qizingiz bilan qambarjonni Tabriklasam maylimi Nonni sindiring Maylim Mayli, mayli Mani yaxshi kunlarda uchrashing Mayli, yaxshi boringlar Omonlikda Tamom, bo'linglar Yaxshi bo'linglar Hop, hop. Xafa bo'lmaysizlar endi. Yo'q, yo'q. Xafa bo'lganingiz omon bo'linglar. Oylar borak. Turish harmanda qolsin. Ey, yo'rjam. Uyalib ketdim, sovchilikka kelganimga pushaymon bo'lib ketdim-a. Ashu qilig'iz bor ekan, yo'lda aytsiz bo'lardi-ku. Sheyr yozmay har balo bo'linga. Ijodingizga o'tishsin.